O'zgacha uslubni xush ko'rganlar uchun bugungi обзор imizda A800 modelimiz. Adix'dan e'tibor beringlar, ilk bor eksport uchun ishlab chiqarilgan A8 modelimiz 3 tilda, rus tili, o'zbek tili va ingliz tilida ishlab chiqarilgan, juda ham noodatiy dizaynda qilingan. Ko'ryapsizlar, yonlari plastik qoplamada, o'zgacha dizaynda qilingan va yonlarida diodlari va materiallari ham karbon sifat qilingan va bu massaj qilishlari ham o'zgacha. E'tibor beringlar, bo'yin qism, orqa qism, qo'l, oyoq uchlari va yo ikralarigacha va o'rta qismlarigacha oyoqni cho'zib va позвоночник ni cho'zgan holatda massaj qiladi. Tabloni o'zida 24 ta avtoprogrammasi bor va yonlariga e'tibor bersanglar, akvaprintlari ham taxti dizaynda qilingan va joystikka birinchi marta LED ekranli qilindi. Bu hali hech kimda qilinmagan noodatiy dizayn bo'ladi. Buni narxi ham zo'r chiqqan, e'tibor beringlar, 2200 dollardan 3 yil kafolati bilan bizani do'konlarga kelib xarid qilsanglar bo'ladi yoki hoziroq bizani raqamlar aloqaga chiqib buyurtma bersanglar ham bo'ladi. Buni rangi hozirgi kunda qora tillaga aralashgan va серый oqqa aralashgan ranglari bor.